Hozir yanvar oyi bo'lsa, hamma yoqda myortviy sezon, ko'p joyda klient yo'q bo'lgan paytida elita avtotuning xodimlari nima ish qilayotgani qiziqmi? Ko'rsataymi? Lekin unaqa tayinli ish qilmayapti, lekin bolalar yig'ilib turib nima ish qilayotganini sizga ko'rsataman. Bugun necha o'zi 9-yanvar ekan. Ketdi bo'lmasa ko'rsataman. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, elektrik bolalar nimalar bilan shug'ullanayotgan, nima qilib vaqt o'tkazayotganini ko'rib olsangiz mumkin. Misol, tonirovkachi birovchimiz bu mashinani poli, tonirovka, laminatsiya mana bu anaqa zashtikalari ham shilinmagan bilayotgan bo'lsanglar. Xullas, tonirovka, laminatsiyaga olib qo'yganmiz. Tonirovka birovchimiz bu mashinani tez orada buni ichini bitkazadi. Shu mizalata bilan shug'ullanadigan xodimimiz metanda yuradigan Lexus avtomobilni olib qo'ygan ekan, buni shumkasini bitkazyapti hozir misol uchun. Misol, polirovkachimiz bu lip motor mashinasini hozir yaqinda olib qo'ygan ekan. Buni polirovka keramika qilishga tayyorlaymiz. Bunga polik qilib berishimiz kerak ekan. Mashinamizni bitta ochamiz. Poliklari yoqmayotgan ekan. Xullas, polik qilib beramiz. Chiroyli qilib himsiga qilib beramiz. Qorayib ketgan ekan. Xullas, buni hozir olib qo'yganmiz, hali uni tayyorlamaganmiz. Polirovkachimiz mashina bilan shug'ullanadi. Bar ustonovkachi bolalarimiz, misol uchun bu 10X avtomobilni Malibu Bar'ni chiroyli qilib ustonovka, bez samarez, bez zazor ustonovkasiga olib qo'yganmiz. Keyin buni yana boshqa komplekt ishlari bor. Orqasiga garmdorlarga chiroyli qilib o'rnatib beramiz. Ablisovkalarni qo'yib beramiz. Xullas, elektriklarimiz shu ishlar bilan band. Elita avtotuning yanvar oyidan bekor o'tirmayapti. Xullas, sizlarni ham kutib qolamiz. Nima xizmatlarimiz qiziqtirsa, bemalol kelib komplekt hamma xizmatlarni bitta joyda bitkazib ketishingiz mumkin. Eshigimiz doimo sizlar uchun ochiq. Bitta like bosib qo'yasiz degan umiddaman. Salomat bo'ling.